Qancha Buni kerak? qara, mana bo'ynimdagi 5000 dollar. Men turadi. o'zim Buni aytib beraman. ikkinchi marta oldim. Buni ham ikkinchi marta oldim. Qarab tur. Qarab. Men o'zim aytib beraman qancha ekani shuni. Aytib berayinmi? Enangni sikay. Mana uni чисто Gucci deydi. Buni ota buvang ham taqalmagan. Qirg'izistonda menimcha bir prezidentlaring ham taqalmasa kerak buni чисто Gucci'ni. Mana. 5000 dollar turadi. Toza mana Gucci 5000 dollar turadi. Seni uncha muncha seni zoting taqalmaydi bunaqa narsani. Zoting. Gucci'ni sindirasin bugun, Gucci'ni. Eshit, qara. Eshit. Buni qara. Mana bu чисто original bo'ladi. Men senga o'xshagan Nima kechiraman? Men senga пустослов narsa taqmayman. Mana bu originali bo'ladi, mana. Чисто brend originali bo'ladi, mana. Orqasini ko'ryapsan, aylantir shuni. Men dele bitona, men dele Mana qara, maqtangan haqqim bor. Mana otang, otang 1000 1300 dollarlik Louis Vuitton ishlatadi, mana, Louis Vuitton. Qo'tag'imga sepayotgan atirimni puli turmaysan, shon. Qo'tag'imga sepaman buni. Qo'tag'imga, qo'tig'imni tagiga mana derazangga sepib ko'rsatay, mana. Mana, mana. Buni ota buvang sepamagan buni, ota buvang, mana. Mana, ota buvang sepamagan, ota buvang. Mana. Mana qo'tog'im qara. Ota buvang sepmagan. Mana men senga- 950 dollar. Men senga ozroqgina men xotinning dachkisini taqib olgan, ko'ta mo'mangni Eningizga kelgan. Bezgatirni taquvding, xotiningni bezgatirni taquvding, endi bilay xolangizga achkisini Mana. olib taqibsan. Mana, Ko't jala. mana. Va, buni hidini qara. Va, uni endi buni hidini qara. Dinukam, salom alaykum. Uni hidini qara, buni hidini qara. Mana, mana qo'tog'im, ochkining eng qimmati. Isqirt, mo'g'ul jala. Ha, menda bor bunday ozroq kerak. Enang nomida ham yo'q. Senda senlarda yo'q. Deyishat bu jala. Senlarda, senlar senda emas, seni davlatingda yo'q bunday narsa. Seni davlatingda yo'q. Seni davlatingda yo'q bunday narsa, davlatingda. Sen kimsen? Seni davlatingda yo'q bunday narsa. Javob beraman. Louis Vuitton sepayotgan 1300 dollarga bilmadim senlarni ya bilmadim. Senlar bu 200 ming so'm, 300 ming so'mlar atir sepasan, Louis Vuitton sepalmaysan sen. Louis Vuitton Namg'as sepalmaysan. chalg'anchang ekan bilinib qoldi. Mana, buni lyjada tepamiz. Mana qo'tog'im o'ki o'xshash. Musor, poddelka u jalab, musor. Ko'rsatchi. Tursugingni ko'rsatchi, tursugingni. Tursugingni ko'rsatchi. Tursiga o'ta qimmatdan. Arsukam salom. O'ta tursi. Tursugingni shunday ko'rsat, aytaman. Qanday odamligingni aytaman. Tursugingni ko'rsat bo'ldi. Bu tursuk emas, bu shortik, bu dalbayo. Italyanskiy. Ko'rsat, tursugingni ko'rsat. Ha, tursam yo'q bo'lsa beri ko'rsataman. A, ko'rsat. Mana jengenki. Мощный. Bu da jengenki. Tursuging yo'qmi? Sen tursingni ko'rsatchi mayli. Ko'tingda tursuging yo'q, xolangni sikay. Menga kelib maqtanasan dalbayo. Ko'tingda tursuging yo'q. Sikay qo'tog'im millat. Yunus ichida ular yo'q ekan. Voy jana chechib qo'ydim millat ha. Parashyut tursuk kiyib olganmisan, parashyut tursuk. Firminniy. Ha, sen fermendan hech narsa kiymaysan, ahvala. Sen o'zingga pul Zaraniki Zara, Zara, Zara. Menga qara, menga qara. Sen o'zingga pul saplamaysan. Zara eng musor brend. Zara brend emas, Zarani kuchuk ham kiyyapti, Zarani gaday ham kiyyapti, Zarani ana u qo'taq bosh ham Zarani kiyyapti. Zara eng musor brend. Zara musor brend, musor. Nurmamat akaning firmasi. Zara bo'lmaydi. Zara musor brend. Kuchuk ham Zara kiyyapti hozir, kuchuk ham. Ne ko'rsatsam meni? Eng chotki firma hozir Louis Vuitton, Laura Piano eng zo'r brendlar. Kiyimi ham, atri ham, любой narsasi yoradi. Louis Vuitton. Mo'ynimdagi Laura 10 ming Piano dollarmi? yoradi. Qara, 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 qara tur. Nimani? Mo'ynimda sepchika 10 ming dollar ha. Enangizga bu brilliant, bu dalbayob. Reperlar taqadi, 50 Centlar taqadi. O'sha 10 ming dollarmi, 25 ming dollarmi? 5 ming dollar turadi bu. Yarim kilo bu, yarim kilo. Toza yarim kilo bu. Toza yarim kilo. Пиздец qimmat ekan. Пиздец дороговат ekan, ey, мужик bu, блядь. Sen hayotda o'zingga bir so'm pul sarflamaysan, Akbola. Да, biz ham kambag'al odammiz da, блядь, родной. Men kambag'alman, chiroyli aytasiz, men hech narsa. Menga qara, sen kambag'al odam emassan. Sen o'zingga bir so'm pul sarflamaysan. Sen faqat boka xolangni ko'tiga sikka borku, sen isqirt o'zingga qaramaysan. O'zingga qaraganingda bunday бич bo'lib yurmaysan. O'zingga sen bir so'm pul sarflamaysan. Bir tiyin. Dunyoda birinchi o'rinda turadi Laura Piano. Dunyoda brend bo'yicha Laura Piano birinchi o'rinda turadi. Niye Любой Laura narsasi- Piano deb? Любой narsasi zo'r. Laura Nima Piano Laura birinchi Piano? o'rinda turadi. Brend, futbolkalari ham, ko'ylaklari ham, tapchikalari ham, Pianino anollari ham brend turadi. Pianino chetavi. Bitta shapkasi onasiga 700 dollar yaqinda ko'rdim. Bitta mana shunday shapkasi, kepkasi 700 dollar turadi. Пиздец qimmat ekan. Kimning qizi ol? Onangni omini qizi, onangni sizga brend deyapman. Долбоёб bu brend, nom. Loranna deb o'tasiz, Lorenna deb qizning otini aytib o'tmaysanmi? Onangni otini aytyapman. So'kinma, men seni Qol so'kkan onangni sizga. Shunaqa sikaman sen haromini, shunaqa sikaman telefonimni sindirganing uchun. Xola joningni olmay tiqaman, qarab turgin. Tashshag'ingni yulib olaman jalab. Ammangni sikmasam yurgan ekanman hali, qarab tur. Men hali bosilmadim. Sen Ehsonni meni ko'nglimni bo'shatding. Kutingga sikmoqchi edim jalab 5-raund. Jo'q, o'zi oxirgi shartda hech kim shart bermaydi. Qol ilgari. Tashag'imni yebsiz, shu gapingizga tashaqlarimni yebsiz. Oxirgi shartda hech kim shart bermaydi. Qo'toqmi ya jalab? Qo'tog'imni oxirgi shartda hech kim shart bermaydimi? Сага bitta narsa so'radi, qo'tog'im. Misol uchun boshqalar bilan o'ynasang, ularni ayaysan. Meni nega sigasan, qo'tog'? Men ne qildim saga? Og'zingga sikaman men seni, hali bu kam. Nimaga bilan boshqa odamlarga bilan tarelka urdirtasan, ani qilasan, meni ele sigasin sen? Ahvola. Oh, Sen isqirtligingni bilasanmi? Sen isqirtligingni Ya sen стройщик bo'lgansan ba? Hozir ham стройщик man men. Bilat uyda стройка boshlayverayin dedim bilat. Kelolmaysan ha sen baribir ha? Juma. Guvala ura olasizmi guvala? Nimalar? Guvala. Paxsa. Onangni olib chiqib qo'ysang, onangga ham ura olaman. Men anam o'lgan bilan долбоёб, o anam o'lgandan 40 yil bo'ldi. Ya onangni sikaygan sen, haromini bilan. Seni ko'rsam shu g'ashim kelib ketaveradi jalab. Shuni so'kib. Nima bu? Nimani ko'rsatding bu? Zaratchik qidiryapman, ey xolangni sikaygan. Zaratga qo'yib qo'y. Zaratchigini topolmayapman mana. Qo'tog'im ham zaratchigi boshqacha ekan. Fundament qo'ya olasizmi, fundament? Bilat, butun o'tib qo'yalimi uni, bilat, o'tiramiz, batan ber butonda. Bechik stopda o'tibmi qo'tog'im ertangiga. Sen долбоёб mana 400 счёт ga chiqolmayapsan. Qo'tag'im katta gapirasanmi? Бич bilan 60 счёт da o'tiribsan. Мусор bilan yuvindi bilan. 77 ukam. Bilat, vino olaylik, bu qo'tog'im 5 stopda o'tadi, bilat, odamlar. Yeyishga nonlaying yo'q, jalab. Yeyishga nonlaying yo'q. Bir-birda nonlaying yo'q, jalab. Sardor yaxshi Och odam. qolib ketgan kuchliysizlar, o'zinglar bilan. Men destilni, men destilni aytaman, Qirg'izistonda донатор yo'q, yeyishga noni yo'q bular. Kecha Talas ne? Andijonlik. Bitta she'r urgan zo'r bo'lar. Bitta sherimiz kecha родной bilan 5 ta drakon urdi sen men o'ynayotganda. O'tag'im uradi. O'tiraylik, bilat. Bilat, qarab o'tirdik. Bitta Shu o'tirib, 5 stopda o'tiradi. Нормальный донатор yo'q. Lorasi ham bir tiyin, Bistol, boshqasi ham. Hech Voy qaysi- мужик. Birorta chempion донатор yo'q ularda. Rahmat ukam. Biznikilar бардыгы кыздарда bilan драшт etib yurishadi. Ahvala. Бардыгы emas, bir 10%. Ahvala sizlarda донатор yo'q, xafa bo'lma. Sizlarda bironta tuzuk донатор yo'q. Bitta ham yo'q. Javob beraman gapimga. Yarimta ham yo'q. Trix aytib qo'ychi, родной, Trixni. Bitta Trix zo'r bo'lgan. Bitta 3X zo'r bo'lgan, uni ham King 511 постоянно og'ziga sikkan uni. Biron marta yutolmagan King 511. Allayski rahmat ukam. Picha boksing ham yaxshiroq bo'lgan. Lekin boksingni ham Istanbul tog'i og'ziga sikkan o'sha paytda. Xaxachi, moshennik deydi сразу. Ha, u mashinnik u. Qaytar, qaytar. Kim bor? Kim bor Qirg'izistonda? Kim bor? Kim? Kim bor? Amerikada bizda основной Amerika. Kim bor? Bironta zo'r donator kim bor? KG ukam 543 ukam. Men tanimaganman uni. Men Talas tanimaganman. ukam. Nomer Ya, 1 u ukam. talasing Yutib yo. keladi. Ag'bala. Real Ruslan ukam bor, блядь. Ag'bala Семья. eshit, ag'bala eshit. Toblaga chiqdimi, topga chiqdimi? Pul ketsa ketsin, obro' ketmasin, 10 ming, 15 ming odamni ichida yutkazmasligi uchun harakat qilayotgan, yutayotgan, haqiqatdan 3x bor edi, 3x bor edi, Destilni maqtaydi. Top 3X, ukam bor. Lora Kim? qarindoshim bor. Ya, Kana Lora putuganim bor. Lora. Kana, блядь. Kana Lora undan. legendam bor нахуй. Tanimayman, Kanon tanimayman. Lorani taniyman, lekin Lora ham unday yo'q. Unday g'ujur yo'q Lorada. O'pirib olaman deyotgan narsa yo'q. Lorada yo'q. Lora чындаса uta almaysыңар, эме, Sardor chin aytdim. Ag'bala men senga aytaman, men ko'rib yurgan narsamni aytaman, ko'rib yurgan narsamni aytaman. Qirg'izistonda donator yo'q. Yo'q. Arsi ukam bor, Rolex ukam bor. Ya u Melichovka, Valdir Vuldir ular havaskor. Legenda yo'q. Oqilovday, Tesladay, King 511day, Sulton akaday, Feruz Avazovday ursa o'ltirib yuborayotgan yo'q unday. Uvachi, uva, родной, uva. Va u Qirg'iziston emas, u O'zbekiston tarafdan, u tog'a. Eng Sredniy Aziyada, eng Sredniy Aziyada eng kuchli donatorlar O'zbekistonda. Axilov. Uva turali aytdim biroq. Eng kuchli donator O'zbekistonda. Qirg'izistonda bormi 50 ga chiqqan? Kim bor? Yo'q, hech kim chiqa elak. Turasini aytish kerak. Yo'q. 50 ga chiqib borgan donator Qirg'izistonda yo'q. Qozog'istonda ham 50 ga chiqqan yo'q. Oqilov ikkita 50 ga chiqdi, ikkita. O eme, oh my god, oh my god chiqib turgan. Oh my god, oh my god, aqchasini qaytarib urib beradi o'ziga. Podarka oladi, urib beradi. U qo'toq bormi unday qilib, tirikchilik qilib. Mana bu yerda qo'toq bormi umrini o'tkazib, vaqtini o'tkazib, mana bu yerda biladi narsasini o'tkazib, nima bor onasini? Beji. Хорошо, родной, bugun soat 11 da Qirg'izistonning kuchini ko'rasan. Ko'ttingga sigam seni. Men senga aytaman, men senga hozir shu kecha kunduzda aytaman, sportda bor Kecha sen odamlarni aytaman. qo'tog'im Qara, eshit, qara, eshit. 5 kun utam deb ketgansan. Toshma Ko'ttingga eshit, ahvol eshit, ahvol eshit, qara, mayli qara. King 511 hozir yo'q, Tesla aka urmayapti. Oqilov TikTokdan chiqqan, o'sha beri kirgan yo'q. Hozir bor odamlarni aytaman. Amir 511 Beji mukam Amir, legenda eshit. meni. Seni sigam bugun. Amir Sen bugun Qirg'izning nima ekanini bilasan inshaalloh soat 11 da. Gapimni eshit, gapimni eshit. Bitta Amirda bir o'zini bütün Qirg'iziston donatorlari yutolmaydi. Javob ber. E, Amiring ashib barsa 3 yil adat. Men bilaman Amir 511. Qo'ychi, maqtavach. Amir King, Amir 511 da qilgan ishini Amir Ehsonlarga kirib turib 20 talab shirayotganini men ko'rganman. Bitta battlda 400 ga, 500 galab katta battlelarimda o'sha kun ham kirib turib 500 ga urdi. Toza 500 ga. Toza bitta raundda 5 tadan she'r otib Amir 511 da butun hech qaysing to'dalab kelsang ham yutolmaysan. King ukam bor, 541. Lora xonim bor, bilan Talasim bor. Loralaringni kuchi yetmaydi, tirnog'i yetmaydi Amirga. Hozir shu kecha kunduz gazini beradi. Любойni gazini beradi. Amirni yutolmaydi. Amir Arabistonlar bilan o'ynasam ham povutni bermaydi hech qachon. Amirni hech qaysing yutolmaysan, javob beraman. Butun yig'ilib kelsin. U Lora, Piano, Miano, kim, yana kim, Talas, Malas, Kalta Kesak, hammasi yig'ilib kelaversin. Amir kirib qolsa yutolmaysan. Birontang yutolmaysan. Birontang Amirni yutolmaysan, javob. Sizga beshik solib o'tadi, bilan. Ko'ramiz bugun ham. Волчий бой ошо сомда. Kim bor hozir? Kim bor? Qirg'izistonda mana men gapim achchiq bo'tyapti sizlarga. To'g'rimi Qirg'iziston? Amerika bor, короче, номер один Amerika нахуй. Bo'ldi. Qirg'izistonda haqiqiy or uchun, zot uchun talashayotgan donator yo'q. Kecha Talas ukam talashdi-ku, bo'lishuncha harakat qildi-ku. Xudoga shukur. Ko'tini yirtib yubordi Ali mana. Emali Banatda bilan taqchada qo'ya. Ali Banat og'ziga sikib yubordi. Talasingni ham, kaltakesangni ham, paltakesangni ham. 10 ming shot разница bo'ldi Talas. Anda блядь 5 ta urdinglar, ey. Ali Banat пустой o'yinga jala xalos. O 218 ming shot 200 ming bo'ldi-ku, блядь 18 ming shot разница bo'ldi. Emne shu problema Sardar. Ahvala eshit, ahvala eshit, ahvala. Qozog'istonda ham bitta ham donator yo'q. Bitta botir Yo'q. bor edi. Yo'q. Bitta botir bor edi. King 90 bor edi. Katta o'yinda o'zini ko'rsatayotgan. Boshqa mana zaralar donator emas u. Zaralar Yo'q. u om u zara. Men aytaman, Tatti xonim deladan, Tatti xonim deladan donator emas. Tatti ham om, zara ham om. Ikkalasi ham 5 klass, 5 sort om. Ular jalab. Ahmoq miyasi ochilmagan, bitta qo'toq uchun подарка urib yurgan om ular. Real, ular donator emas. Ular donator emas. Zara ham donator emas. Tatti ham donator emas. Мусор ikkalasi ham. O'tiraylik. Javob. Keltirib beraman, любой kelsang keltirib beraman. Tatti o'zi batıl o'ynab o'tiradi-ku, блядь. Turalaydi biroq bu Ay, jetim bolam biladi. Biroq Ya, men butun Akbala meni lopimga chiqqan odamni men boki havulini men состояния sini bilaman. Yeyman deyotgan odamlarni men haqiqatdan mana zo'rmi boshqa davlat bo'lsa ham tan olaman. Senlarda 3x bilan boksing qattiq edi. Lekin o'sha payti Mayli. Boksing qattiq payti ham keyin 511 og'ziga sikar edi. 3xingni ham tudab qo'yib 20 tasini keyin 511 da bir o'zi og'ziga sikardi jalab. Biron marta yutolgansanlar. Bas axir qo'ying. E, 5x oldingmi kechkiga? Kechroq ko'rib. Eshit. Mana Zem ukam bor. Zemda Akbal ukam bor. Eshit, Akbal eshit. King 511 da birontang yutolganmisan? Biron. Yo'q. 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 Sikarda, Akbal yomon sikarda. Biz Sultanchi Sultan. Enengni nomiga sizga. Sardar maga Sultandagы мен жакшы көрөт. Султан мага келип дохуя атат эле, бирок мага айтат эле. Сардар менен Өзбек менен ойносоң сигем дейт эле. Ута албайсың дейт эле мага айтат эле. Бүгүн бир күч салышып көрөбүз эми, блядь, ута албайсың эле, ута албайсың деп көрөбүз Алладан. Telefon kelib qoldi. Mana rostini tan ol, rostini. 3x zo'r bo'lib chiqqan payti, 3x zo'r bo'lib chiqqan payti, boksing zo'r bo'lib chiqqan payti, King 90 zo'r bo'lib chiqqan payti, manaman degan zo'r donatorlar chiqqan payti birontasi King 511 da bitta raund yutolganmi? Yo'q. Yutolmagan. Yuzlab o'yin bo'lgan, yuzlab. Millionlab shot bo'lgan, millionlab. Bilasanmi? Butun Эми hamma анын, блядь, katta анын, блядь, Тажикстанда, блядь, жана Зилол деген суунун генеральный директору болсо котогум дохуя болот, акча нахуя. Ular haqiqiy legenda, yutqizmagan. Yutqizmagan. Böyle, блядь, O'zbekistonda, блядь, 7-8 altın magazini bor ekan нахуй. Anam ne bo'ladi нахуй? Bo'ladi. TikTokda tarixida King 511 da birontasi yutolmagan. Yusuf ham yutolmagan. Yusufni ham og'ziga sikkanman. 2 marta o'ynaganman, 2 martada ham 3 raunddan Yusuf Sulton akam og'ziga sikib tashlagan Yusufni. King 511 ham og'ziga sikib tashlagan. Million bo'lsa million urgan. Sultanni ham sen al, Sultanni ham oldirib yurdingda Sultan ham hozir qizlardan. Men rahmat. Paytida mehri tushganda поддержка qilishgan, unutmayman u insonlar. Haqiqiy legenda 100 yildan keyin ham aytaman, 200 yildan keyin ham aytaman, yutkizmagan. Yutkizmagan. Biron marta yelkasi chang ko'rmagan. Ana ularni tan olish kerak. Chunki manada men ko'p sezaman, ahvala sezaman, kattaroq arablardan yo u bu kattaroq joyga ulanib qolsam yomon emas. Bu yerda ham katta urayotgan donatorlar bor. Shunday tablodan qochib yo'qolib qoladi. Keyin 511 bitta kirdimi, onangni sikib ertalabgacha onasini sikib. Yusufi kelami, Tusufi kelami, boshqasi kelami, kattasi kelami, oqayig'i kelami, boshqasi kelami, shu topdan bironta odam u odamni siljitolmagan. Shunday turay. Эме ham kuchli va, Sardor, эме ham Chinorga ham tan berish kerak, a, Chinorga. Chinorni Sulton ham, Keng 511 ham, Oqilov ham Chinorni og'ziga sikib taylaydi. Chinor tanasi, Chinor ularni yutolmaydi. Javob beraman. Yo'q, Akilov. Chinor, qara, Akilovning Akmal, utganini eshit. men videosini ko'rdim, Akilov utib qo'yibdir. Ha, Akmal, eshit. Daraja bilan darajani farqi bor. O'yin bilan o'yinni farqi bor. Hozir mana bu yerda katta-katta she'r otayotgan donatorlar bitta katta o'yinga kirgin, заправка si bo'lsa ham otolmaydi, qo'rqadi. Men bilaman, состояние ni kimda qanday kuchi bor bilaman. Qo'rqmayotgani, повод ni bermayotgani Keng 511, Oqilov, Sulton. Men shu paytgacha ko'rganim Sulton aka, Feruz Avazov qo'rqmaydi, Tesla вообще qo'rqmaydi. Yana bir 5-6 ta inson bor. Qolgan juda ko'pi o'yinchi tanlaydi, raqib tanlaydi. Qo'rqadi, противник dan Эми qo'rqadi. Akilov, блядь, O'zbekiston bo'yicha juzimni полный o'shani Ha, qo'ldan Mirzayev, Mirzayev, Mirzayev yomon bo'lgan. Mirzayev ham yutkazmagan. Billa bo'ldim. Mirzayev, Mirzayev tog'a, endi mana endi ko'rib qoldim. Mirzayev, billa bo'ldim. Qo'lim mana shunday ko'taraman. Mana. Zo'r, zo'r. U qora marvarid, Bozor tog'am hammasi zo'r. Просто demoqchiman, ular hali Kuchlilarni aytib turadi, ham kuchlilarni aytib turadi. Men u eng tepa darajaga chiqib borgan yo'q hali u insonlar. Chiqishsin, omadini bersin. Ularga ham Kassa leganda seni sigib g'arazligimiz qo'yadi. yo'q. Qo'tog'im o'xshamaychi, seni sigib qo'yadi bular. Ya mana shu Sardor, men mana shu- o'ynayim deganda дохуя orzu bo'lib yuradi. Seni sigib qo'yadi, qo'ychi. Mana shu Qirg'izistonni strimeri. Mana eski streamer. Kingni ham пик davrida ko'rgan, Sulton akani ham ko'rgan, mana men aytgan odamlarni ko'rgan. O'sha men aytgan odamlarni aqbala bu bilan o'yinda o'z ko'zi bilan mayli, boshqa bilan o'yinda ham yutkazganini ko'rgan bo'lsa aytsin. Yo'q. Yutib bo'lmagan ularni, tasavvur qilolmaysizlar ular qanaqa darajada bo'lgan. Tushunyapsizlarmi? Bitta otib, bitta raundda, ikkinchi raund unday sibalsa bo'lmagan. Urdim, onasini omiga tiqib ketaverdi. Доказать turishadi erkakcha chinile. Yomon bo'lgan, o, действительно yomon bo'lgan. Действительно yomon bo'lgan. Нереально kuchli bo'lgan, нереально. Unaqa donator men hali ko'rmadim. Даже bor-ku, buni Arabiston globalda turayotgan mana serpolarni darajasida bo'lgan.